Bizden asosiy vazifamiz laboratoriyaga keladigan yuqumli kasalliklarga tekshiruvlar, keyin aholimiz iste'mol qiladigan suv, oziq-ovqat, boshqa mahsulotlarni mikrobiologik jihatdan tekshiruv kabi analizlarni amalga oshirib kelyapmiz. Bizning xizmatimiz ayniqsa mana xabarlarimiz bor. Koronavirus pandemiyasi boshlangandan keyin bizning sohamizga ham juda ko'p yuklamalar tushdi. Asosiy vazifamiz mana shu koronavirusga gumon qilingan bemorlar, shu bemorlar bilan muloqotda bo'lgan aholini tekshirish koronavirusga, ulardan namunalar olib, Samarqand viloyat virusolog laboratoriyasiga yetkazib, ularning natijalari bilan o'sha analiz olingan bemorlarga natijalarni yetkazish bo'ldi. Pandemiya eng yuqori chiqqan paytda 2020-2021 yillarda kechasi bilan ishlash paytlarimiz ham bo'ldi. Sinamalarni olish jarayonida juda ko'p qiyinchiliklarga duch keldik. Ming shukrki, davlatimiz tomonidan mana shu pandemiya sharoitida bizning xizmatimizni to'g'ri tushungan holda oylik maoshlarimizga qo'shimchalar berildi. Bir yil qancha yillar oldin biz o'zimiz ishimiz qolib ketib, boshqa sohalarga, qishloq xo'jaligi ishlariga juda ko'p ishlarga jalb qilinardik. O'zimiz sohamiz ishimiz qolib ketardi. Sir emas, odamlar uylarini borib oxladik, oxaklab remontiga qatnashdik. Shu kunlarim boshimizdan o'tgan. Ularni o'tdi. Lekin hozir mana ming marta shukr, mana shunda ishlarni hammasi ozod bo'lganmiz. Faqat o'zimizning ishimizni shug'ullanyapmiz. Kasbimizga oid ishlar bilan. Shu mana shu boshimizdan o'tgan narsa bir tanishimiz so'rab qoldi, shu sizni ishdamiz, qayerda ishlayapsiz? Qanaqa sohada? Men shunday sanitariya epidemiolog sohasida ishlayman degandan keyin, shunaqa xizmat bor ekanmi? Bu nima ish qiladi? Vazifalaring nimadan iborat deb so'rab qoldim. Demak, ko'p odam ushbu paytgacha bizni xizmatimizni xabarda bo'lmaganda. To'g'risi, mana shu pandemiya boshlangandan keyin haqiqatda ishimiz og'irligini xalqimiz bildi. Navbatda turib, analizlar topshirib, har xil tushunmovchiliklar bo'ldi, shu baribir ularni yengib o'tdik. Mana shu sohada haqiqatda xizmatimizning faoliyati aniq ko'rindi-da, shu xizmat kerakligi. Demak, xalqimizga ozgina bo'lsa foydamiz tekkanidan xursandmiz. Bizning sohamizga endi Allohga ming shukrki, pandemiyadan mana juda qiyinchilik davrlarimizdan o'tdik. Endi chekindi, mana juda ham kam miqdorda sinamalar olinyapti. Demak, shu bizning xizmatimizni natijasi deb o'ylayman, mana shu pandemiyani chekinishi xalqimizga ham yaxshi bo'lyapti. Chekinganim rost bo'lsin. Shu bizning xizmatimizga keyingi mana oxirgi men ishlayotgan bo'lsam, keyingi 4-5 yil ichida juda ham katta e'tibor berilyapti. Ayniqsa sanitariya epidemiologiya sohasiga, jumladan mana shu bizning bakteriologik sohamizga ham juda katta e'tibor berilyapti. Mana keyingi vaqtda o'sha bizning laboratoriyamizning o'ziga qariyb 1-200 million so'mlik apparatura olindi, yangi apparaturalar. Bular hammasi sohamizdagi shu ishimizni yengillashtirishga xizmat qilyapti. Mana avtoklav degan apparat oldik, termostatlarni oldik, elektron mikroskoplar oldik. Bularning hammasi ishimizni ancha yengillashtiryapti. Prezidentimiz yaqinda mana tibbiyot xodimlari bilan muloqoti bo'lib o'tdi. Biz bir videolarni ko'rib juda xursand bo'ldik, aytib o'tdi. Haqiqatan mana shu xizmat judayam katta ishlar qilingan ta'kidlab o'tdi. Laboratoriyalarimiz mukammal ta'mirlanib, apparatura jihozlar bilan ta'mirlangandan keyin shu gijjalarga tashxis qo'yish, boshqa yuqumli kasalliklarni tasdiqlash, oziq-ovqatlar, suvlarni tekshirish ham yaxshi yo'lga qo'yilganligi uchun xalqimiz bilyapti shunday soha borligini. Prezidentimizning mana yaqinda bo'lib o'tgan tibbiyot xodimlari bilan muloqoti davrida men shu narsani amin bo'ldim. Vazirlarga ham shunaqa topshiriq berildi. Mana shu xizmatni rivojlantirishimiz kerak. Ularning oylik maoshlarini oshirishimiz kerak. Mana xudo xolasa 10% oyligini oshirib, mana iminda mana shu tibbiyot xodimlarining oyligini qo'shimcha 15% oshirish niyatimiz bor degan fikrda aytib o'tdi. Bu ham shu bizlarni ishlarimizni, demak, muhtaram prezidentimiz tepada turib mana shu xizmatimizni ta'kidlab o'tdi.